Saudiyamizda aholining yo'llarda xavfsiz harakatlanishi avvalo yo'lovchi va haydovchi madaniyatiga bog'liq tushuncha. Harakat ishtirokchilari bir-birini hurmat qilsa, belgilangan qoidalarga to'liq amal qilib manzili sari oshiqsa, demak ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishga munosib ulush qo'shgan bo'ladi. Tarbiya o'chog'i bog'cha, bu yerda inson oq-qorani taniydi, madaniyati, dunyoqarashi oshib boradi. Shu jihatlar inobatga olinib, yosh bolalarning yo'l harakat xavfsizligi qoidalarini puxta o'zlashtirishi, ularning yo'llarda xavf-xatarsiz harakatlanishi, ko'ngilsiz hodisa qurboniga aylanib qolmasligi uchun viloyatimiz ta'lim muassasalarida bir qator chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Buxoro shahrida bugun har bir maktabgacha ta'lim muassasalarida tajribali mutaxassislar biriktirilib, haftaning belgilangan kunida o'quvchilarga yo'l qoidalaridan saboq berib kelinmoqda. Yosh bolalar ishtirokida sodir bo'ladigan yo'l transporti hodisalarini oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar ham amalga oshirilyapti. Soha mutaxassislari navbatdagi targ'ibot tadbirlarini Buxoro shahridagi 5-son maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazib, reja asosida bog'cha tarbiyalanuvchilari ishtirokida bevosita hayotiy faoliyat xavfsizligi fanida qatnashdilar. Mashg'ulot jarayonida bolajonlarni yoshligidanoq yo'l harakat qoidalariga nechog'lik mas'uliyatni yondashishlari sodda tilda tushuntirib berildi. Barcha kerakli jihozlarga ega bo'lgan darsxonalarda yoshlar bilishi va amal qilishi lozim bo'lgan qoidalar to'liq tushuntirildi. Harakat ishtirokchisi sifatida nimalarni bilishi kerakligi, yo'lni kesib o'tish tartibi, yog'in sochinli kunlarda yoki tungi mahalda rioya etilishi zarur bo'lgan qoidalar o'rgatildi. Hurmatli bolajonlar, yo'l qoidasiga amal qiling. Yo'lda yurayotganda ota-onangiz qo'lidan mahkam ushlab qo'yib yubormang. Unutmang, yo'l qoidasi umr foydasi. Yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi shiori ostida. Bugungi kunda Buxoro viloyatining barcha shahar tumanlarida joylashgan davlat maktabgacha ta'lim muassasalarida bir qator profilaktik tadbirlar amalga oshirilmoqda. Ushbu profilaktik tadbirlarning navbatdagisi Buxoro shahridagi 5-son davlat maktabgacha ta'lim muassasasida o'tkazildi. Bundan tashqari 5-son davlat maktabgacha ta'lim muassasasida yana bir ezgu ishga qo'l urildi. Aynan tashkilotda yosh bolalar uchun yo'l harakati qoidalarini o'rganish uchun avtomaydoncha barpo etilib, bugungi kunda amaliy o'quv mashg'ulotlari soha xodimlari tomonidan ko'rgazmali tarzda o'tkazilmoqda. Bizning 5-son davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida bugungi kunda 250 nafar bolalar tarbiyalanadi. Aynan bolajonlarimizga yo'l harakati qoidalarini o'rgatish maqsadida yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi bilan o'zaro hamkorlikda maxsus yo'l harakati qoidalari sinf xonasi hamda avtomaydoncha tashkil etib berildi. Hozirda soha xodimlari tomonidan muntazam ravishda bolajonlarimizga yo'l harakati qoidalari o'rgatilib borilyapti. Asosiy maqsadimiz bolajonlarga yoshligidanoq yo'l harakati qoidalarini singdirib borishdan iboratdir. Bugun yo'l harakati qoidalarini qunt bilan o'zlashtirayotgan o'quvchilar ertaga bu borada ham madaniyatli shaxslar bo'lib kamolga yetishi aniq. Yo'l harakati intizomi bolalikdan boshlanadi.